Mashalloh, jigar. To'rdona bo'lsin, qo'chqordan bo'lsin. O'ta chiroyligidan boqaman degan akaxonlarimiz uchun o'ta zo'rlardan keldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qadrdonlar. Va bizni tasodifiy kuzatib turgan aka ukalar. Obunachilar, o'ta zo'ridan bo'lsin menga, qulog'iga qaramayman, boqsam zo'r ketsin degan akaxonlarimiz uchun o'ta udor, o'ta zo'r variantlar tavsiya qiladigan joyi lekin. Obunachilar, iliklari baquvvat, go'zalidan keldi mana obunachilar. Xo'p, bugun haftamizga 18 aprel, haftamizning Xo'p, juma kuni. Juma kuni hammamizga fayzli, barakotli bo'lsin deb bugungi syomkamizni boshlaymiz. Mana bugun Namangan tuman Tepaqo'rg'on arzonchilar qishlog'idamiz akalar. To'rdona, shu to'rdona qo'yimiz bor, sekin shuni syomka qilaylik deb keldik obunachilar. Ma'lumotni olib boraveramiz, mehnatimizni qadrlagan holda laykni bosib, otangga rahmat deb tursalaring, kanal o'zimniki. Kanalni rivoji uchun qo'ylarni chiroyli qilib, zo'r qilib, udor qilib, obzorni olib, narxni ham o'ta tepadan shunday tushirib yuboramiz, pastga qaratib yomon tushadi obunachilar. Bugungi hop 2025-yil Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida arzonchi deb tanilgan Muhammad Qodir do'stimiz xonadonlaridamiz. Assalomu alaykum obunachilar. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Qo'y Rahmat. ko'p chiqmaydi. Qisqa video qilamiz, ana shu to'rttadan chiqaramiz. To'rdona, ozgina ozgina. Ha. Kam-kam xo'ram, hamisha xo'ram. Narxi ham yengil bo'ladi. Gap yo'q. Qo'ylar ko'rsatdim. Yosh oyligi 3 oylik plyus minus. Yosh oyligi 3 oylik atrofida. 3 oylik plyus minus. 3 oylik, hop. Bo'yi 60 plyus minus. Bo'ylari 60 plyus 60 ga olishaveradi ya. 60 ga olishaversin. 60 ga olishaveradi obunachilar. Qarang, yeb ichish qanaqa bu qo'ylar yeb ichadim degan akaxonlarimiz Aka uchun. 10 kun garantiya. Oh, oh, mana, qarang. Oldiga terak, oldilaringda birontasi terak kesgan bo'lsa, bunday tashlab qo'ysalaring ham yeb qoni to'yiradigan narsalar. Achchiqni yemaydi. Bular yeyapti, ko'ryapsizmi? Gap yo'q obunachilar. Vey, mana iliklarini qarang, iliklarini. Dumbalarni ko'rsataman. Dumbalarni. Qarang uzunliklarini. O'ta go'zal. Limuzin. Go'zal obunachilar. Like bosib, otangga rahmat deb tursalaring, hop sekin obzorni olib boraveramiz. Ahmad Qodir aka, bular qaydan keldi? Tojikiston. Tojikiston. Ha. Hisorilardan. Kashtan. O'rta qo'ylari. Ha, toza hisori. Simjil. Xo'p. Qancha bo'ldi buni yetib kelganiga? Bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldi. Tagi uzilmaydi, bular sekin 30-30 ta qilib chiqariladi. Oxiri bu oxiridan qo'g'onlari. Oxiridan qo'g'onlar. Qo'g'onlar yengil qo'yamiz. Yengil qo'yamiz. Xudo xohlasa qo'ylar zo'r ekan. Unaqa oxiridan qolganlari mayda, oriq deb unaqa deb bildirmang-da. Zo'rlardan deb bildirasiz bularni. Zo'r ekan. Haqiqatdan zo'r ekan qo'ylar. Qo'ylar birorta puchum ham haligiнаqa pachaq qo'yab demaymiz biz. Faqat zo'r qo'yaptilar. To'g'ri obunachilar. Xudo xohlasa sekin obzorni qilib boraveramiz obunachilar. Yengil qo'yaveramiz. Bozorga chiqsa qarang. Bozorda bola yurmaysarsan, bozorda mendan arzon, eshitib turing. Bozorda hamma 2 million 300 dan chadan kami bor deb 2 million oshib sotyapti. Men 2 million 100 mingdan. Tamam. 2 million 200 sotyapti vallahi. Bozorda men 2 million 100 mingdan O'zbekistonga dastak beraman. Siz unaqa ko'p gap ham, ko'p narx ham sizga yarashmaydi. Soqol tislaman, qo'lda olib turing. Unaqa narx, unaqa narsalar sizga yarashmaydi. Dangal-dangal tushasiz, dangal-dangal gapirasiz. Biz obunachilarga mard insonlar unaqa mayda-chuyda gapni yoqtirmaydi. Qo'lni bering. 2 million. Ey, dangal. Ikkini pasaygan qo'y yo'q. Bozorda 18 dan. Yo'q, unda xafa bo'lib ketaman men ham. Yo'q, ey. Obunachilarimga, kanal rivoji uchun obunachilarimga 18 dan 1 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha dastlabkasi. Yo'q, ey, unda uydan dadam haydab beradi. Ey, Muhammad Qodir aka. Bering, yaxshi narx bo'ldi. Bo'pti, 1 million 900 dan obunachilar. 1 million 900 ming so'mdan dastlabkasi. O'zbekiston bo'ylab qo'yaman. O'zbekiston bo'ylab. Babor aka barakasini bersin obunachilar. Aloqaga chiqamiz, shoshilamiz. 1 million 900 ming so'mdan optimiga 4 donasi Toshkentgacha dastlabkasi bor. Bor. Shoshilamiz obunachilar. Bunaqa varianti juda kam. 2 million 2,5 million atrofida chiqarilyapti narsani. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Obunachilar, shoshilamiz. Menga uncha qimmat bo'lmasin, u yaxshisidan bo'lsin. Boqsam ozgina narsaga to'ysa, men telefon qilisholsin, bizda 200-300 talab kelyapti. Просто hozir. Kanalingizga to'rtta chiqaryapmiz. Aktivini ko'ramiz deb. Qani obunachilarimizni ko'raylik, keyin ko'p-ko'p chiqaramiz. Xudo Qo'llab xohlasa, yuboramiz obunachilar. Gaziga bosamiz. Like, komment kutaman. Obuna bo'lishni unutmang. Подписка ni shunday bosib qo'ysalaring tamom, obunachilar. Akalar, Xo'p, buni obunachilar. Kanal. Mana bu kanalimiz. Kanalimizni yo'qotib qo'ymaslik uchun mana shunday qilib ezasizlarda, mana. Mana shunday ezib turib, mana hammasi bor, qo'ng'iroqchani shunday qilib bosib qo'yasizlar. Kanalimizga qo'yib tushsa, sizlarga yugurib olib boradi, obunachilar. Shoshilamiz, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun shunday ezib olamiz mana. Kanalimiz Qodirxon Uz kanali, obunachilar, shoshilamiz.